O menga qara tinchlikmi namuchmoqmi chaqirasa? E tabriklar, arendaga mashina oldim. Voy, Jiguli oldingmi? Tabriklayman, yaxshiliginga qayda. Ha, o'rta tinchlikmi? Kaputni ochib olib, nima qilsa? Ko'rmaysan, buzilib qoldi. Eskini olib, esing ketadi. Zapchaskiga olib kelishim kerak. Shoshilding-da shu mashinani olgani. Bo'pti, zapchaskini o'zim olib beraman. Yana nima ahvol bu? Bashadayini qara. Ko'rmaysizmi, mashinam yana buzilib qoldi. 100 ming so'mingiz bo'lsa berib turing. Mashinang buzilsa menda nima ayb? E bo'pti-mi? O'rta yaxshi bo'lsa nima qilsa? Yana bu mashinani. E yana buzilib qoldi, zapchaskasi ketyapti. Pulim uyda qolib ketibdi. Yoningda pulim bo'lsa 100 ming deyapti zapravkaga. Mana o'rta. Yur bilib olib kelamiz. E menga qara o'rta, nemani uyingga olib kelding? Mashinani eskirt bo'lsa ham ko'ngli toza bo'lasan-da. Mashina mashinadan ummat bo'lgan kuningni sovg'a qilmoqchi edim. Mandan senga sovg'a. Mana qaranglar o'rta, sizlar shu eskirt bo'lsa ham ko'ngli toza o'rtog'ingiz bor. Uydan shu o'rtog'ingizga jo'natib qo'yamiz. Qiyomatli do'stim senga mendan rahmat. Men uchun ham kulib yasha, yashashing shart. Xudo seni yetkizgani bu ham bir baxt. Ardog'imda ardoqlagan